Hammaga salom. Ushbu videoda siz Android uchun Melbet ilovasini qanday yuklab olishni va ro'yxatdan o'tishda promokoddan foydalanib oshirilgan bonusni qanday olishni bilib olasiz. Ushbu video tavsifida ikkita muhim havola bor. Birinchi havola Melbet platformasining rasmiy saytiga olib boradi. Ikkinchi havola esa mobil ilovani yuklab olish imkonini beradi. Shunchaki havolani bosing yoki uni nusxalab, telefoningiz brauzerida oching. Ilova faylini yuklab oling va o'rnatishni boshlang. Ba'zan telefon noma'lum manbalardan o'rnatishga ruxsat so'rashi mumkin. Bu ko'plab ilovalar uchun odatiy jarayon hisoblanadi. O'rnatish tugagach, ilovani oching yoki akkauntni to'g'ridan-to'g'ri saytda yarating. Oshirilgan xush kelibsiz bonusini olish uchun esa VIPGIFT promokodidan foydalaning. Ushbu kod yordamida bonusingiz yashayotgan davlatingizdan qat'i nazar 50% ga ko'proq bo'ladi. Masalan, o'zbekistonlik foydalanuvchilar uchun bonus 2 million so'mdan 3 million so'mgacha oshadi. Agar o'rnatish vaqtida savollar tug'ilsa, havolalarni qayta tekshiring va ko'rsatmalarga diqqat bilan amal qiling. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Yangi videolarda ko'rishguncha.